Qiyot haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring cheri tiga 8 pro max bu uslub texnologiyalar va dizaynning timsolidir ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir ajoyib dinamika kuzovning dadil liniyalari va ultra zamonaviy interyer krossoverning ishonchli konstruksiyasi va yuqori o'tish qobiliyati o'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi Tiggo 8 pro max bilan ko'zlagan marralaringizni zavt eting enjoy your first class assalomu alaykum qadrli sport uz saytining kuzatuvchilari bugun bizda o'zbekcha futbol podkasti qadrli do'stlar uh, xabaringiz bor o'zbekiston olimpiya terma jamoasi Uh, olimpiadadagi tarixiy o'yinni o'tkazdi tarixiy golni urdik lekin afsuski biz imkoniyatni boy berib qo'ydik bugun uh, ana shu ispaniyaga qarshi o'yin haqida so'z yuritamiz studiyada doimgidek kamina bekzod isayev hamda hamkasbim yaxo'ev bugun sizlarga o'z fikrlarimizni taqdim etamiz albatta assalomu alaykum barcha barchaga to'g'risi kecha chiqmoqchi edik lekin mag'lubiyatdan keyin odam baribir biz ko'pini kutgandik to'g'risi biz kecha o'zi o'yindan keyin chiqish niyatimiz bor edi lekin xuddi siz kabi biz ham juda xafa bo'ldik bu mag'lubiyatdan shu sababli bugun bu mag'lubiyat va keyingi o'yin umuman olimpiadadagi start ishtirokimiz haqida batafsil gaplashamiz ho'p <laughs> oh, qadrli do'stlar uh, mana temur kapadze shogirdlari um, olimpiadaga ilk bor yo'l oldi mana shu uh, o'yin o'tkazdi endi tarix haqida juda ko'p gapirildi o'yingacha o'yindan keyin va hokazo xonimda g'alaba o'zbekistonlikman o'sha husanov kim deganlar ham bo'ldi borib <coughs> olib voy zor o'shaning uchun biz ortiqcha unaqa emotsiyalarga berilishni xohlamaymiz o'zi bizni podkastimizga bu mos ham emasda biz shu borini o'yin haqida iloji boricha haligi chetdagi narsalarga uncha aralashishni xohlamaymiz yozi siz husanovni taniysizmi yo'q kim u bo'ldi <coughs> shu uh, bois uh, bugun o'yin haqida uh, fikr yuritamiz syayxo'ja uh, podkastda xayrulla aka bilan bo'lgan podkastda lekin ustoz vashe haqqini qoldirmay aylantirdilar rosa chiqdi o o'zi shunaqa ham bo'lishi kerakda odam o'zini haligi eng trenddagi eng voqelikka qarab ushlab turish ham bir <laughs> san'atda bu albatta yo'q bunga hech qanaqa shubha yo'q lekin man mazza qilganim birorta e'tibordan e'tiborga molik joyi qolib ketmabdi o'zi qoyil mn qoyil yana yana man youtubeni instagramni uncha tushunmayman deydilarda yana agar tushunganlarida bilmadim nima bo'lardi yo'q tushunganlarida o'sha mana shu narsalarni ichida ishlagan bo'lardilar balki o'zi xayrulo akanchi podkastdagi gaplarni balki ko'rib chiqdimda har xil hisobga tayyor bo'lib fikrlayotgan ekanlarda ya'ni qir qilsa har harqanaqasiga to'g'ri bo'lib ketadi mag'lubiyatga ham g'alabaga ham haligi duranga ham g'alabaga ham fikr bildirganlarda mabodo g'alaba qozonib qolsak u strategik yurishdi ha hech qanaqasiga mag'lubiyat yo'qde biz ham yuribmizda ellikka ellik deb haancha narsa o'rgansa bo'ladi ustozdan o'shanin uchun suvdan quruq chiqish bo'yicha man durang haqida fikr bildirgandimku o'zimcha aylantiraman endi bir bir bo'lyapti yaxshi niyat qilib ha qarasam hxayrlakka chiqarishni boshladilarku durang ham bor ekan hamma narsa bor ekanda endi hayrlakka aylantirganlarida man jim kuzatib qo'ya qolaman ustoz nomeradin bu narsada oh, gap so'z bo'lishi mumkin emas gap yo'q haqiqatdan ham borku tarix ham qolib ketmayapti bugungi kun ham qolib ketmayapti o'yinni borishi ham qolib ketmayapti va yana hammasini bir soatga sig'dirganlar bir o'n xil jarayonni mutaxassislar ham unaqa uh, gapirolmayapida o'zi to'g'ri aytgan ekanlarda mutaxassis bu gapni aytolmaydi aniq dedilarku tamom o'yinga qaytamiz man savol bilan boshlab beraman -e <coughs> ispaniya juda lanj ko'rindimi biz juda yaxshi o'ynadikmi <coughs> <coughs> birinchi taymda lanj ko'rindi biz yaxshi o'ynadik ikkinchi taymda ispaniya ozgina qo'shdi chunki qo'shmasa ko'rdi o'zbekiston haligi ustiga chiqib ketib qolardida chunki birinchi taymni oxiri shunga qarab ketayotgandi birinchi taymdagi ishonch ikkinchi taymda futbolchilarimizga haligi aytadiku дух berib yuborishi hmm. mumkina yanada agar o'sha paytda bizni ular to'xtatib qolmasa biz ularni haligi ispaniya bilan o'zbekistonni futbolkasi almashib qolgandak bo'ldida haligi maydonni markaziga yetmasdan ularni to'xtatyapmiz haligi himoyachilarimiz markazda yuribdi erta presing pressing ham emasda u u pressing ham emas yosh boladanhaligi o'zidan bir ikki yosh uch yosh farqi bor terma jamoalarni o'yini bo'ladiyu milliy jamoalar emas milliyda endi har xil futbolchilar o'ynashi mumkinku haligi o'n olti yosh bilan bir o'n sakkiz yigirma yoshli futbolchilarni ya'ni ikkita jamoani to'qnashuvidek ko'rindid haligi maydon ikkinchi qismiga o'ta olmaydida o'tolmaydidao'smirlar o'rinboslar o'rtasida shunaqa o'ta olmaydida ispaniyada ham xuddi shunaqa holat bo'ldi tanafsusda yozishdikku ispaniya ispaniya haqqi yo'q g'alaba qozonishga umuman ikkichi shundoq bitta qo'shdi o'n daqiqa o'ynadi hozirgi zamonaviy futboldagi eng haligi masalan men tan olmaydigan holat bo'ldida yomon o'ynab o'n daqiqa o'ynab beradi qolgan daqiqani xohlagancha o'tkazadi g'alabaga o'sha yetarli bo'lyapti biz bizda baribir afsuski mana shunaqa uh, ayollik deymizmi mana shunaqa yo'l deymizmi haligi murabbiylarimiz ham qo'shish kerak mana xuddi shunaqa narsani haligi zo'r o'ynab erta pressing yoki maydonni ikkinchi qismiga o'tkazmaslik va hz o'z yo'liga u futbolni bir jozibasidir mm. uh, lekin mana bunaqa holatlarda to'g'ri yurish va o'sha paytni poylab turib raqibga zarba berish bu baribir <laughs> haligi darajada bu xohlaymizmi yo'qmi baribir ispaniya o'sha <laughs> golni urganda <laughs> ikkinchi golni urdiku himoyachilarimiz ko'rdingizmi bir yettita futbolchi bo'lib bir chiziqda darvozabonni qo'riqiladi darvozani emasda pozitsiyasini yo'qotib qo'ydi pozitsiyasini yo'qotib qo'ydi u yoqda uchta ispaniyalik futbolchi kamida zarba berishga tayyor kera yana bitta savol bersam aynan o'sha o'n daqiqalik o'n besh daqiqalik va qolgan daqiqalarda juda judayam tartibli himoya haqida gapirdingiz biz ham o'rganishimiz kerak terma jamoada bormi yo'qmi shu elementlar ko'rasizmi ko'rmaysizmi mana shu narsani pastroq temp berib kerak vaziyatda qo'shib gol urgandan keyin yana pasaytirish tempni shuni terma jamoada ko'rasizmi yo'qmi terma jamoada bunaqa pasaytirish kuchaytirish bor faqat uh, bitta narsaga men hayron qolaveraman balki uh, noto'g'ridir balki bilmadim uh, ya'ni aytmoqchimanki bizda ham shunaqa pasaytirish ko'tarish yuqoriga hmm. uh, bor milliy terma jamoamizda faqatgina uh, bitta narsaga hayron qolaman himoyamizdagi nomlar juda katta dahshat bundoq qarasak husanov deymizmi uh, ashurmatov deymizmi aliqulov ko'p albek davron hamma hammasi borda masalan farrux sayfiyev deymizmi hammasi borda lekin raqib hujum qilganda qanaqadir ozgina sarosimaga ham tushib qoladi bu terma haqida ha milliy terma jamoa haqida lekin siz aytgan savolga javob terma jamoamizda bor ha termada emotsiya kamroq dek olimpiya terma jamoasiga nisbatan borde chunki sababi borda termani murabbiyi himoyachi u himoyada o'ynagan himoyaviy futbolni ko'rgan davlatda klubida futbolchilik paytida faoliyat yuritgan va u ko'proq hujumni emas ko'proq yaxshiroq himoyalaha haqiatdan ham temur kapadze futbolchilik faoliyatini hujumchi sifatida boshlagan hujumda o'ynaganuzo bilasizmi bu jamoani ko'rib men nimani esladim sakkiz o'n yil oldingi terma jamoani esladim zo'r o'ynab yutqazadigan ha ho'p yana bitta savol bor o'sha kungi o'zbekistonni o'yinini kattalar buzdimi buzmadimi yo ha ya yoki yo'q ani o'rtada o'tirib olishga harakat qilmayg aliqulovdan al tashqari ikkita futbolchi qisman xalaqit berdi ayniqsa oston mm -hmm. chunki oston uchta kurashda hammasida yengildi bitta jarima zarbasi ishladi o'ynagan vaqti davomida oltmish daqiqa o'ynadimi <kullu> bir soat o'ynagan bo'lsa bitta jarima zarbasi ishladi qolgan vaziyatlarda uh, bil bilmadim o'tib ketmoqchi bo'lib beylni yoqib ko'rdi bir ikki marta lekin uh, haligi o'zidan kichkina uh, bolalar baribir uni haligi oldindan haligi nimani o'ylayotganini sezdi va uni bloklab qo'ya oldi endi o'zidan kichkina ham yeah. bo'lmaydi bir yosh farq qiladi ham to'ldirib kelgan yoshiga farqi yo'q baribir oston adashmasam ikki hafta farq qiladi yoshiga yetmaydi ikki haftaligi katta xolos vaqt bilan o'lchasa eldorchi hmm. unga ham hatto xalaqit berdi deysizmi yo'q qisman yo'q nimagaki u vaziyatlarga chiqishga harakat qildi ikkita vaziyatda chiqdi bittasida o'sha e, ko'pchilik aytyapti penalti bor deb oyog'iga tepib yubordi ikkinchisida kurashib yorib kirdiyu zarba uchta vaziyat bo'libdi bitta qanotdan ham bo'ldiku e, eldor kurashdi eldor olimpiadaga bekor kelmaganini o'zi uchun yangi klub ham qidiryaptida bu futbolchi lekin siz kutgan o'yinni berdimi eldor siz shunaqa oyin kutuvmdiniz bundan yaxshiroq kutuvmidingiz agar o'yin o'n besh nol nolda emas fransiyani vaqti bilan agar o'n yetti o'n sakkiz nol nolda yoki yigirmayu nol nolda bo'lganda bundan zo'r jamoamizni ko'rardim u vaqtni nima aloqasi vaqni aloqasi juda katta ispaniya ham shu q bu havoda o'ynayapti ha ispaniyani ham e'tirozini ko'rdingizmi ispaniyani e'tirozi futbolchilarni aynan gol urgan futbolchisi nima deyapti bunaqa vaqtda futbol o'ynash yaxshi emas bu noto'g'ri deydi hmm. sababi maydon tez qurib qolyapti deydi quyosh holatda abduvahit nematov ham yuziga necha marotaba haligi epizodlarda quyosh haligi xalaqit bergani issiqda baribir bu juda katta ta'sir qiladi o'zbekistonda bunaqa masalan mayli yigirma besh o'ttiz gradus deylik havo iliqligi hozir ha? <laughs> qirq to'rt ha hayo'q bugun lekin o'zbekistonda o'zi umuman yigirma besh o'ttiz daraja issiqda ham hech qachon soat uchda futbol o'ynalmaydi hatto super ligani o'yinlari ham uchta emas beshta yo oltiga qo'yiladi husiddin nima uchun ishonchni qiladi deb o'ylaysiz qaysi harakati uchun o'zi mana shu o'yinda husiddin ham gol urishni juda juda xohladim uni o'zi ham xohladi juda ko'p harakat qildi manimcha maydondagi eng yaxshi uchta futbolchi bo'lsa bittasi u edi bittasi abduvohid bittasi husudin aliqulov ikkinchisi hamraliyevmi bilmadim mani o'ylashim bo'yicha muammo kattalarni kichkinalar bilan o'yinda o'zini ko'rsata olmagani yoki qochib keta olmagani yo gol urolmaganida emas bu yerda manimcha falsafalar to'qnashib ketib qoldi aka boya man bekorga savol bermadimku ya'ni terma jamoada shu narsa sovuqqonlik bor bunda yo'qmi emotsiya deganim kapadzeni o'yini eng yaxshi o'yini o'sha eldor va oston chiqib ketgandan keyin bo'ldi bilgan bo'lsangiz jiyanov tushdi o'zini futbolchilari brogimv tushdi ibragimov tushdi va to'pni pastdan o'ynashni boshlashdi oxirgi u xolmatov xolmatov mana bu emotsия futboldi bu mana boshqa futbol mana shu narsani tushundimki shomurodov va oston urunov hali ham katanes bilan harakat qilyapman degan fikrga borib qolgan bu falsafalar to'qnashuvida terma jamoani bolalari endi hali masalan bir birini tanigani bilan kapadzeni o'yin falsafasiga begonalik qildi bu yerda man endi ikki oylik hech narsa emas ham emasd hatto bitta yig'in yig'in ham tog'da yugur chop и bitta o'rtoqlik o'yini yangi zelandiya bilan yopiq eshik ortia bo'ldi unaqa bo'lmaydida man man shuni bitta narsani o'yladim agar bularni olib ketmasdan o'zini futbolchilarini olib ketganda manimcha kapadze yutgan bo'lar ekan yo'q endi bu ispaniyaga qarshi o'yindagi bitta xulosada bitta tomoni ham borda mana qarang masalan hozir ostona tanqid qildimku shaxsan men <laughs> keyingi o'yinda o'zini <laughs> ko'rsatib yuborishi mumkind albatta albatta keyingi o'yinda masalan qaysidir olimpiyachimiz masalan uch yildan beri o'ynayotgan o'zini yo'qotib qo'yishi mumkin bo'lishi mumkin shuning uchun man bu futbolchini no o'rniga o'zini futbolchini olib ket bekor qildi demagan bo'lardim chunki ulardagi baribir daraja bor tajriba bor murabbiy bekorga ulan kema lekin ah, mana gap nimada aka hozir ikkita variant borda kapadzeni qo'l ostida yo qolgan futbolchilarni mana shu so, oldingi chiziq ikkita bolaga mos sezgan bo'lsangiz abbos ham ancha kapadzelashgandan ko'ra katanislashib qolibdi o'yinida sezgan bo'lsangiz to'pni ko'proq olyapti to, o'ziga ana to'pdan qutulish o'rniga yoki markazga yorib kirish o'rniga ko'rgan bo'lsangiz juda ko'p epizodlarda qanotga qarab qochyapti bo'sh zonaga tashlab berish uchun man shuni tushundimki abbos katanetsdan e, ka, ko'ra ko'proq to'g'roq kapadzedan ko'ra katanet futbolchisi bo'lib borayotgan ekan hozirgi evolyutsiyasi shunga qarab ketyapti buni ikkita sababi borda birinchisi ha murabbiyni ikkita murabbiy qo'l ostida qancha vaqtda qolayotgani ikkinchisi bu baribir xohlaymizmi yo'qmi bu jamoani hujum uchligi milliy terma jamoa ha milliy terma jamoa bo'lib ham buni katanety osiyo e, kubogida ko'rdikku shomurodov yo'qligida uchta futbolchini haligi haligi e, ibora bordu nimadir uchburchagi derdiku xuddi shunaqa haligi hujum uchburchak nayza uchun yo'q yo'q xullas a bermu bermut uchburchak ha uchburchak shunaqa qilib foydalandida bularni hmm. bularni uxlasa ham o'sha uchburchakdan foydalanib ya, yana bitta ikkia epizodlar bo'ldi bilgan bo'lsangiz eldor orqaga qaytib m ikkalasini oldinga chiqarib bu haqiqiy man aytmoqchi bo'lganim bizni jamoamizni o'sha kuni mana a shu ko'kragigacha kapadze undan tepasi katanes bo'lib qoldida falsafa jihat mana yana bitta tomonida endi man o'zim yani tushunganim bo'yicha aytaman man eldor yomon o'ynadi oston yomon o'ynadi deyolmayman abbos <muchos> yomon o'ynadi lekin ular mana anav ikkita okeanni suvini bir biriga mundoq qo'shib yuborsa bitta chayqatib turib mundoq qilsangiz ikkalasi ajralib chiqadi bir biriga qo'shilmaydi suv tarkibi ikki xil chunki shuning uchun deb abbos katanitn futbolchisi bo'lib ketibdi chunki o'sha qatardagi bir oy ham baribirta'sir qilgan shekilli osiyo chempionatida bo'ldiyu bir oy oldida bo'ldi mashg'ulotlar bo'ldi yig'inlar bo'ldi o'rtoqlik o'yinlari bo'ldi va haqiqiy ikkinchi taym futbolchisi bu bo'ldida terma jamoada va man shuni tushundimki bu yerda biroz falsafalar to'qnashuvi bo'ldi endi hozir kapadzeni qo'l oldi tanlovi endi ikki xil bo'ladi yo biz yetakchi futbolchilarimizga qolganlarni moslashtirib ularni individual mahoratiga tayanib harakat qilamiz yoki ularni ikkinchi taymda maydonga tushadigan joker kartaga aylantirib o'zimizni o'sha kapadzeni kapadze futbolini o'ynaymiz ya'ni passlar orqali pressing orqali endi hozir ikkita variant bor sizni fikringiz bo'yicha qaysi biri ko'proq naf keltiradi Bu, buni tan olish kerak mana shu oston mm -hmm. uh, bilan eldor i plyus hatto abbos ham deya olaman man bemalol ayta olaman endi kapalzeni futbolchilari emas ekan o'yin tomonidan ko'rinib qoldi man mm -hmm. shunaqa ko'rdim bo'lishi mumkin lekin baribir hozir shunaqa deganimizda de, ularni olib asladi deylik olib tashlasin leken... demayapman yo'q tushundim ikkinchi taymda haligi sehrli tayoqcha bo'lib o'ynab <laughs> bersin degan hmm. ma'noda aytyapsizku hop усиление ikkinchi taymdh chunki buyog'iga o'yinlarni soni ortgan sa futbolchilar qolgan futbolchilar uchlik bo'lib bera oladimi bog'lam bo'la oladimi shunisi muammo mana yana yaxshi bitta savol odilov bor deysiz norchayev bor deysiz uh, ibragimov bor dersiz to'g'rimi hop hop mana jiyanov yomon o'ynamadi lekin jiyanovda stabillik kamda masalanyo osiyo kubogini o'sha şey, finalida de deylik yoki boshqa hmm. o'yinlarda deylik uh, butun boshli musobaqani olsak hmm. ikkita o'yinda yaxshi o'ynab berishi mumkin ikkita uchta o'yinda o'yini qovushmaydigan bo'ladi gap bu yerda boshqa narsadada mana olimpikni ya'ni olimpiya terma jamoasini bolalarini qanot vingerlarini vazifasi bilan o'sha kungi abbos bilan ostonni qilgan vazifasi boshqa boshqa edi mana masalan olimpik terma jamoa olimpiya terma jamoamiz va olimpikda qanot vingerlarini asosiy vazifasi raskachka qilish raqib himoyasi ya'ni to'pni ushlab qanot himoyachisini kelishini kutib yoki markazga qochib turib bo'sh zona ochib pas bilan o'yinni davom ettirishda işte. lekin bizni milliy terma jamoamizni qanot vingerlarini asosiy vazifasi tezlikda to'pni narigi tomonga olib o'tib ketish bilgan bo'lsangiz e, ostona ham abbos ham shunga harakat qilishdi jasur bilan hatto almashtirdi ham ma'lum vaqt bo'ldi jasurni oldinroq chiqardi kapadze abbos shunga qarab ketayotganini e, birorta abbos ijrosida zarba ko'rdingizmi o'sha kuni qanotdan turib markazga yorib kirgan biror marotaba be zarba bermadi abbos har safar uzatmaga harakat qilaverdi bu katanisni talabi masalan va yana bitta tomoni tomonia futbolini o'ynab yubordi bizni oldingi chizig'imiz ha bu fikringizga ham qo'shilaman va yana bitta variant bor shu e, kuni ispanlar juda yomon o'ynadi o'ynaganda ham qo'pol va futbolchilarimiz o'tganini haligi yet olmaganini futbolkasidan tortib yiqitdi yana bitta narsa shuning uchun ham baribir bunaqa futbolda abbos yo'q bo'lib qoladi nimaga chunki lekin saudiya bilan o'yinda abbosni aynan pasi hal qilgandiyku aka saudiya ham xuddi shunaqa futbol o'ynagandi to'g'ri lekin saudiyani bitta jihati bor u saudiya bilan bu ispaniyani klassda farqi borda lekin ani simulyatsiyada jismoniy bosim o'tkazishda deyarli bir xil isqitlikda harakat qilishdi ikkalasi ham xafa bo'lmasin isqit narsani siqir deyish kerak futbolini bu iflos futbol i yana bitta savol bor boyagi savolimga javob bermadingiz ya'ni nima de deb o'ylaysiz kapadze qolgan e, o'yinlarda ham mana shu yetakchilarga suyanishda işte davom etadimi ya'ni o'zini o'yin falsafasini mana bitta misolda to'g'ri e, balki hozir e, katta narsani bo'ynimga olib yuborayotgandirman bu gapim bilan e'tibor bering shaxsan man o'yindan avval ramziy terma jamoa tuzildiyu men tuzdimda shuni uchta markaziy himoyachi bilan men tuzdim shu terma jamoani nimaga chunki oldingi chiziqda uchta katanetni futbolchisi o'ynayotganini bilib turib yozdim bilardim shu uchalasi maydonga tushishini chunki bunaqa katta o'yinda bu uchalasi tushmasa bo'lmaydi ham va turgan hamma kutgan bilgan lekin bu yerda e, e, temur kaпadze maksimalistlik qilib to'rtta himoyachi bilan o'ynadi va to'qson daqiqa to'rtta da bilan o'ynadi <amıza> oynad. e, man o'ylayman agar to'rtta bilan o'ynamoqchi bo'lganida mani fikrim bo'yicha oston bilan abbosni ishdanni tushirish kerak edi eldor mayli vazifani bajaradi o'sha markaziy hujumchi jo'raqo'ziyev vazifasini bajarib bera oladi uni klassi yetadi a lekin bunaqa bo'ladigan bo'lganda uchta markaziy himoyachi bilan o'ynash bizga ideal variant bo'lar chunki e'tibor bergan bo'lsangiz abdurauf bo'riyev ispaniyani bosimi paytida uchinchi markaziy himoyachiga aylanish uchun juda ko'p vaziyatda pastga tushdi ya'ni markaziy himoyachilarni zonasigacha keldi va gol o'tkazib yuborgan joyimizda abdurauf bo'riyev turishi kerak bo'lgan joyda ispaniyalik futbolchidan boshqa hech kim yo'q edi ya'ni aynan mana shu narsa uh, bilmadim qaysidir joyda man uchta himoyachi bilan o'ynash kerak edi demayman kapadze integratsiya qilmoqchi bo'ldi termani o'yinchilarini olib o'zini falsafasini unga qo'shishga harakat qildi va bu ximiya bermadi deb o'ylayman birinchi o'rinda balki ispaniyadan qo'rqmadi yo'q qo'rqmadiga kirmaydi bu qo'rqmadik kirishi ham mumkin chunki yeah. e'tibor bering ispaniya o'yinni kuchaytirdiku ikkinchi hmm. taymda kuchaytirganda ham beshta himoyachiga o'tmadikda yo'q yeah, mana o'zi e, temur aka kapadze ba'zi murabbiylar bo'ladi o'zi maksimalist perfeksionist o'zi u man aniq bilaman yutishga tushgan o'sha kuni bu shubha yo'q unga aytmoqchi bo'lganim murabbiyga manimcha vaqt yetmay qoldi kattalarni o'zini futbolini tushuntirishga man shunaqa deb o'yladim yo kattalar murabbiy nima xohlayotganini tushunmadi o'yin davomida hatto manda masalan eldorga ham ikkita uchta joyda e'tiroz bor to'g'ri masalan eldor deganda hozir xayolimizga ikki uch marta to'p uchun kurashlarda yutib olgani bir ikki marta zarba zonasiga chiqqanini eslashimiz mumkin lekin eldorni o'sha o'yin davomida biror marotaba qanot vingerini oldinga chiqargan pasini eslay olasizmi kesib bergan pasini unaqa pas bo'lmadi bu bir ikkinchidan eldor ikkinchi qavatdagi kurashda biror marta yutib bera olmadi jarima manchasi ichida zarba zonasiga chiqa olmadi bo'yi baland bo'lsa ham eldorda ham o'sha kuni juda kamchiliklar ko'p edi lekin bitta tomoni borda manaerha eldor yonida oston bilan abbos borligida eldor faqat markazda o'ynadida abbos bilan oston qanotni almashtirdi boshqa qildi oston ketgandan keyin norchayev tushganda eldor qanotga o'tdi shunda vaziyat bo'ldidi chunki eldor ya'ni sizni savol haligi aytdinizku masalan hmm. qanot himoyishini chiqarmadi hmm. vingerlarni dedizku chunki uni chiqarishga unda ehtiyoj bo'lmadi chunki mana bu yoqda ikkita chaqqon yaxshi driblingga ega ikkita futbolchi bor edi bunga ehtiyoj yo'q edi demoqchimanda haligi man bitta taxminim bo'ldi o'yin tar taktikasi tarkibi e'lon qilinganda endi shu kutgandim bitta narsani o'ylagandim kapatze katanesni osiyo kubogidagi uchligidan va ana shu hujumdagi uh, harakatlar tinmay almashdiku hmm. masalan hmm. masharipov oston abbos shu darajada ko'p almashganidan haligi uh, har qanaqa jamoani himoyachilarini yangitib yuboradida xuddi shu narsani ko'zladimikan degan fikrga ham bordim balki yana bitta narsa borda balki mana shu endi bu yigitlar birinchi marotaba kapadze qo'l ostida o'ynayotganini ham hisobga olish kerakda shoma ham ostona ham husnuddin ham balki keyingi o'yinlarda bu ximiya bo'lib ketar hozircha mana birinchi o'yinda ximiya bo'lmadi ya'ni hujumimiz alohida bo'lib qoldi orqa chiziq alohida bo'lib qoldi masalan terma jamoada bilsangiz otabek shukurov borsa hamrabekov qoladi doim orqada agar yo'q hamrabekov orqaga chiqadigan bo'lsa ota otabek shukurov boksda boks bo'lib maydon markazida qoladi страховкаda plyus orqasida uchta markaziy himoyachi qoladi siz e'tibor bergan bo'lsangiz o'zbekiston hujum qilayotgan paytda abduqodir ham husnuddin ham oldinga chiqib harakat qildi ya'ni bizni o'sha kuni ikkita olimpiya terma jamoamiz va milliy terma jamoamizni bir biridan keskin farq qiladigan o'yin falsafalari biroz chalkashib ketgandek bo'ldi man o'ylashim bo'yicha kapadze va uni shtabi o'sha chalkashlikni şey, joyiga qo'yib o'ziga oladiganini olib berishi kerak bo'lgan narsani bersa biz misrdan ham dominikandan ham xotirjam o'tib ketishimiz kerak xotirjam chunki kuch borda mana qanaqa qilib tushuntirsam ekan mana bizda shunaqa yovvoyi kuch bo'lyaptiki jamoamizda biz uni o'zimiz boshqara olmayapmiz kuchimiz o'zimizga ya'ni o'zimizni o'zimiz kontrol qila olmayapmiz kuchimizni kuchdan to'g'ri foydalanish ham o'zi aslida san'at ispaniya o'sha kuni nima qildi o'zini kuchidan maksimal foydalandi aytganingizdek xato qildi rosa pressingda to'p yo'qotdi bosim qildik o'tkaz oldik bosimni charchatdik asabiylashtirdik ularni simulyatsiya qilishga majbur qildiku lekin ular o'zini bitta bitta kuchli tomoni bor edi o'sha kuchli tomondan foydalandi ya'ni juda chiroyli kombinatsion futbolda bo'lgan penalti ham abduvaht olib chiqdi respekt и o'sha urilgan golga ham e'tibor bersangiz hujum himoyachisidan boshlangan ular mana mana yana masalan ikkinchi tomoni borda hujum raqib hujum qilayotganda oldindagi uchlikni vazifasi boshqa pressing qilishda kapadzeni vazifasi boshqa kapadzeni hujumchilarni oldindagi uchligini vazifasi boshqa boshqa ya'ni eldorga ya'ni milliy terma jamoani kuch yo'qotmanglar ortiqcha bosim qilmanglar orqaroq chekinaveringlar tayyor turinglar to'pni qabul qisanglar oldinga uchligilarga deb tushuntiriladi uni futbolda ya'ni katanisni futbolida timur kapadzeni uh, judayam zo'r iborasi bor pressing markaziy hujumchidan boshlanadi deydi aynan u yugurish kerak mana e'tibor bergan bo'lsangiz raqib jarima maydonchasi atrofida xaus kuzatildi qachon qachonki husayn norchayev raqibni ya'ni maydonga tushganidan keyin bir ikki marta hatto himoyachilar to'pni tepib yuborishda ham xatoga yo'l qo'ydi ularni qamashni boshladik chunki norchayev klassik kapadze istayotgan hujumchi vazifasini bajardi eldor narigi tomonga o'tgandan keyin birorta kross amalga oshirganini eslay olasizmi yo'q mana hozir eldor deyapsizku mana shu uh, norchayevdagi vaziyat vyatqiib birinchi bo'limni o'z hatto boshida ham bo'ldi ispaniyaliklar to'pni himoyada daan o'ynayotganda mana qarang o'ynayotganini o'zida ham juda ko'p xatoga yo'l qo'ydi to'g'ri lekin siz bitta jumlani aytdingiz ispaniya birinchi bo'limda juda lanj o'ynadi dedingiz lekin ikkinchi bo'limda qo'shdi dedingiz ispaniyani qo'shganini ustiga biz chiqqanimiz olimpiya terma jamoasini o'zini bollari tushgan davrga to'g'ri keladi ular man chekindi kuchi yetmay qoldi yoki himoyada o'ynadi deb o'ylamayman chunki biz o'zimiz qo'shib yubordik to'pni yo'qotmadik brak pas bo'lmadi mayda pasar orqali abbos o'ziga tortgan holda majbur qildi raqibni raqib bizni erta pressing qilgani bilan bular baribir pas beryapti bilsangiz endi eldor tushdiku boshida hujumlarimiz boshida mana bu skidkalar ketishni boshladi oldingi eldor yutib beradi deb yoki ostonga qarab tepishni boshladik birinchi bo'limda shuncha yomon o'ynab ham ispaniyadan yaxshi ko'rindik lekin ispaniya ikkinchi taymda qo'shganida va gol urganidan keyin biz o'zgarishlar bilan ispaniyani darajasida o'ynadik lekin bizga realizatsiya yetishmadi o'zi bitta narsada bu ispaniya angliya milliy terma jamoasini eslatib yuboribdi angliya lekin bunchalik iflos futbol o'ynamaganda o'n uslubi ha haligi daqiqalar hal qilib beradida angliya uchun finalda ham esingizda bo'lsa shu go, gol urganda bo'ldi angliya hozir quturibketdiikkinchisini urib ketishi ham mumkin edi quturib ketadi deganda bitta orqaga tortdi natijada jazolandi e, xuddi shunaqa e, vaziyat bo'ldi faqat biz jazolay olmadik aha mani birinchi o'yindan xulosam shuki jamoa hech narsa yo'qotmadi hozir yetakchilarni ham ularni nima uchun tanqid qilishimiz <imitation> kerakligini bilib olishimiz kerakda ular o'ynayotgan futbol boshqa hozirgi murabbiylar shtabi so'rayotgan futbol boshqa ularda buni his qilish uchun tushunib olish uchun vaqt bo'lmadi imkon <imitation> bo'lmadi Iman oili, Iman, va, oyindey, mesel, man o'ylayman mashg'ulotlar mana birinchi rasmiy o'yinni o'ynashdi va ikkinchi o'yinda ham uncha emas lekin uchinchi o'yinda adashmasam dominikan bilan o'ynaymiz uchinchi turda man kapadzelashgan shomurodovni kapadzelashgan ostonni va kapadzelashgan husniddinni kutaman ikkinchi o'yinda mayli biroz yana integratsiya uchun vaqt beramiz lekin uchinchi o'yinda kutaman va bu yigitlarni play offda haqiqiy kapadzeni bandasi bo'lib maydonga tushishini xohlayman chunki bular kerak ularni качество bor jamoaga yordam beradigan lekin o'sha kuni bu качество ular ko'rsatib berisha olmadi maydonda realizatsiya qilisha olmadi man shunaqa deb o'yladim chunki boya aytganimdek kapadze va katanet bu bittasi shimoliy qutb bo'lsa bittasi janubiy qutb bo'lib yotibdi buni ikkalasini o'rtaga birlashtirish uchun yigirma ikki oy siz aytganingizdek va bitta rasmiy o'yin kamlik qiladi ho'p savol sizni xulosangiz birinchi o'yin haqida keying savol javoblarga o'tamiz hozir xulosani endi ko'p berdikku savol sizga qaysi futbol ko'proq yoqyapti yoqayotgani kapatzeniki lekin o'yin tugagandan keyin turnir jadvaliga qaraganda ko'proq katanisii chunki futbol shunaqa bo'lib ketdida rezultat uchun o'ynalyaptiku o'sha siz juda yam to'g'ri aytdingizda biz o'sha o'n yil oldingi futbolimizni ko'rganday bo'ldimda ispaniya bilan zo'r o'ynayapmiz xuddi hozir <laughs> to'rt turib <coughs> tashlaydigandey ichingizda ishonch bo'ladi hozir uradi zo'r o'ynayapdi deysiz lekin finl hushga chalinganda nuqul yutqazgan chunki o'sha narsa huna chunki temur akani ham futbolchilik faoliyatia pikka chiqqanda xuddi shunaqa futbol bo'lgan masalan janubiy koreya bilan o'yin eron bilan o'yin yuraginiz siqiladi eslagiz kelmaydigan o'yinlara ispaniya ham shularni qatoriga shunar qo'shildidam xavi barselonaga kelgandan keyin bitta fikr ilgari surdi agar o'qigan bo'lsangiz takani yana qayta tiklamoqchiman hop o takaga moslasha olmadi Uh, lekin temur akada unaqa bo'lmasligini juda juda xohlayman va ular yangi tendensiyalar bilan mana e'tibor beringla o'zlarini futbolini quryaptilar shunisi xursand qiladi ispaniya e, toshkentda saudiyaga boy berilgan final vaholanki biz favoritdek ko'ringandik yaxshi o'ynagandik endi unda mayli yosh katta yaponiya bilan o'yindagi final biz yaxshi o'ynadik oxirida osiyo kubogida olimpiada yo'llanmasini olgan o'yinimizda hatto so'nggi daqiqalarda penalti tepishimiz mumkin edi tepdikku tepdik ham te urolmadik ham o'sha aytganingizdek o'sha o'zbekiston uh, milliy terma jamoasini pik davridagi uh, alamli mag'lubiyati bo'lib qoldi ispaniya bilan uh, o'shaning uchun boya aytdimde yo kapadze sal bu yoqqa qarab yurishi kerak oldindagi uchta forvard uchun ya'ni biroz riskni kamaytirgan holda yoki ularni o'ziga moslashtirib turib o'zini futbolini oxirigacha o'ynashi kerak uh, ikkita stolda bir paytda o'tirib bo'lmaydida shunisi bor agar tanlash kerak bo'lsa man o'ylayman hatto yetakchilarni biroz chekkaga surib o'zini bollarini o'ynatgan ham to'g'ri bo'ladi agar tanlash kerak bo'lsa chunki temur akani bizga osiyo kubogidan keyin bergan intervyusida bitta gapi borda men o'z qarashimni o'zgartirmayman degan man o'z qarashlarimda qolaman man futbolni ko'rganimcha harakat qilaman va o'zimni rivojlanishim uchun bor kuchimda harakat qilaman o'shaning uchun omad tilaymiz va nima bo'lgan taqdirda ham debyut uchun rahmat munosib qarshi munosib biz o'ynadik biz hech bir uyalgani joyimiz yo'q termamizdan boshi baland ko'tarib aytishimiz mumkin o'zbekiston terma jamoasi muxlisimiz deb ну umid qilaman mana shu jarayonni temur aka kontrol qiladilar va buni uddalashlariga potensial yetadi deb hisoblayman xulosamni so'radinizku xulosam qisqacha o'zbekiston haqida emas ispaniya haqida ispaniya g'alabaga haqli emas edi o'yin tomondanmi yo xulq tomondanmi ikkalasi tomonidan qaysibiri ko'proq to hatto uchinchisi ham nima uchun hakamlik tomonidan chunki hakam uh, ularni arzimagan haligi uh, isterika шантаж ha. deydimi nima uh, ayyorliklar deylik ayyorliklariga uchdi nega u ispaniya bo'lgani uchunmi yoki boshqa mislan kubarsiga qizil berish kerak edi birinchi taymda eldor bilan bizda eldor bilan vaziyatda penalti bor edi xohlaymizmi yo'q baribir oyog'iga tepib yubordi chunki oyoq nega futbolchi oyog'ida o'ynadiku asosiysi harakatlanayotgan vaqtda unga tegindi oyog'i bilan u penalti <additions> edi so'zsiz va ikkinchisi o'yinni oxiridagi bo'lgan vaziyat <rainforest> var ko'rib chiqdi bosh hakamni ishontira olmadi varga u borib ham o'tirmadi vaholanki o'sha <Ostens> vaziyatni o'zi ham penaltiga asos bor edi chunki futbolchimizni ikkitasi yiqitilgan birinchisini o'zida birinchi vaziyatda i̇şte, birinchi futbolchimiz yiqitilganini o'zidayoq penalti bor edi bu vaziyatda aytmoqchimanki o'sha judayam judayam yomon bo'ldi ispanlar arablardek ko'rindi hakam xuddi qatarga yon bosgandek ko'rindi bilmadim man shunaqa xulosaga keldim xohlardim o'sha xalqaro olimpiya qo'mitasiga keyingi safar endi verdedan qo'yinglar hakam seyshel orollaridan qo'yinglar mana anavi itta mavritaniyadan o marokash bilan argentinani o'yini bo'ldiku alla durang bo'lgandi keyin ikki soatdan keyin argentinani goli inobatga olindi yana o'ynab ham qo'yishdi bir uch minutmi ha bizda ham shunaqa vaziyat uchun shikoyat uh, kiritilishi kerak ikkita vaziyatda penalti ko'rilishi kerak endi to'g'ri penalti tepi turib yana qaytib chiqib ketinglar deb bo'lsa keraku ya'ni aytmoqchimanki hakamlar tepadiganni o'zi bilan darvoza o'zi bor hal hakam hakamlarni bunaqa o'yinga qo'yilishi qit'alarni inobatga olayotganda o'yinlarni va u bizni guruhda qaysi uni o'sha qit'adan jamoa borligini o'ylanishi bu noto'g'ri noto'g'rioshi bu vaziyatda baribir ehtiyotkor и yana bitta narsa ko'zga tashlanib qoldi aka fifa va xalqaro olimpiya qo'mitasi futbol ustida juda ko'p janjallashganda tarixga nazar solsangiz masalan fifani yigirma uch yoshdan tepasi o'ynashi mumkin emas qilib qo'ygani avval boshidan jahon chempionatiga endi konkurent bo'lganku oim va maksimal darajada fifa harakat qilgan olimpiya olimpiadadagi futbolni darajasini pasaytirishga katta futbolchilarni bermaslikka yoshlar bilan o'ynashiga qaytolarni kamaytirishiga klublarni yubormaslikka ruxsat berib qo'yganiga masalan fifa turnirlariga hatto o'rtoqlik o'yinlariga majburda qo'yib yuborishga lekin unaqa mün musobaqalarga majbur emas klublar fifa bor kuchi bilan o'sha hakamlar tomonidan bosim qilish orqali ya'ni hakamlarni yaxshilarini bermaslik orqali deyarli oltmish yildan beri mana shu ustida janjallashib keladi va oltmish yil ichida fifa maksimal darajada olimpiadadagi futbol musobaqasini darajasini tushirib yuborgan ekan bu birinchi o'yinga ham mavritaniyalik hakam chiqadimi aka o'zi bilsangiz fifada doim ochilish o'yiniga birinchi o'yinlarga topoviylar chiqadi bu kalina bo'lardi yoki ermatovlar um, ermatovlar bo'lardi masalan urvindagi hakamlar bu yerda mavritaniyalik verdedan qo'yish kerak edi dominikani o'zidan qo'yishyatida <laughs> <laughs> birorta ka. i̇şte anaqa ikkita qanotda anaqalar ka murabbiylar shtabidan birortasini bosh hakam qilib qo'yib o'shani uchun man shuni tushundimki <murabi> man shu haqida <murabi> o'qigandimda musobaqa oldidan man ja bunchalik bo'lmasa kerak deb o'ylgavdim va ko'rdimki fifa qo'lidan kelgancha olimpiaagi olimpiadadagi futbol musobaqasini qadrsizlantirishni uddalagan ekan o'shaning uchun ham bu hatto anaqadan ham past turar ekanda aka ko'p amerika yevropa chempionatidan pastroq turar ekan bu musobaqani darajasi anaqa borasida hayp masalasida chunki mana bunaqangi hakamlar bilan siz toza futbol xohlasangiz ham o'ynay olmaysiz ho'p birinchi uchrashuv haqida batafsil gaplashdik va yana ikkita uchta savollar bor sizga ho'p va hozir savollarga o'tishingizdan oldin bitta fikrni ham aytib o'taylik balki ba'zi bir tomoshabinlarni ma'lumotlari yo'qdir bizni guruhimizdagi dominikan va misr o'rtasidagi bellashuv durang qayd etildi nol nol nursiz durang bu durain, biz uchun ayni muddao bo'ldi chunki bizdagi alamli mag'lubiyatni fonida bu durang biroz tasalli ha chunki biz ə, dominikan bilan misr bilan o'yinda xudo xohlasa nasib qilsa uch ochkodan olti ochkoga o'ynaymiz albatta savol shundan iborat kutganingizdan qay darajada yaxshiroq o'ynadik yoki kutganingizdan qay darajada yomon o'ynadik nima kutgandiz nima oldingiz o'sha manimcha birorta odam yomon o'ynadik demaydi chunki çünkü... yo siz nima kutgandingiz yomon o'ynamaganimizni bilaman shunaqa xuddi shu narsani kutgandim chunki timmur aka chekinmadilar uh, ularni oldiga qo'ygan maqsadni o'ziyo'q ularni uslubi qanaqaligini ko'rsatadida uh, tarkib e'lon qilindiyu o'sha ispaniya bilan o'yinda deb uh, musobaqadan oldingi podkastda hayrull aka ham siz ham beshta himoyachi bo'lishini tayyorgarlik ko'rayotgani va hokazolar haqida fikr bildirganedinglarku man ham taxminim o'shanda aytgandim adashmayotgan bo'lsam beshta himoyachi faqat ispaniya bilan qolganlarda unaqa bo'lmasa kerak deb o'ylagandim lekin bitta tomoni borda ular o'tgan yili toshkent kelganku toshkent kelganda ham mana shunaqa yomon o'yin o'tkazgan hali ham o'zgarmagan bu ispaniya ekan manimcha haligi ispaniyani hamma maqtaydida turli xil yosh toifalardagi ispaniya terma jamoalarini ular tizimli hammasi bir xil uslubda boshqa bu o'gay ispaniya ekanda bu chunki bunaqa ispaniya juda kamdan kam nobob jamoasi ekan sal bo'lmag'irroq ha chunki bunaqa kamdan kam uchraydida mana ispaniya milliy terma jamoasi chempion bo'lib ketdiyu hech kim tanimaydigan murabbiy hech kim haligi nazariga ilmaydigan futbolchilar bilan kelib real sdat har xil futbolchidan olib kelyaptida chempion bo'lib ketyapti bu dahshat qisqasi yevroda ispaniyani g'alaba qozonganini ikki soatda o'zbekiston uchun obro'sini to'kib tashladi ha fonidayo'q qilib yuborishdi yo'q qilib yubordi desam ham bo'ladi va yana o'sha kuni kechqurun hose venansiolope ham shou ko'rsatdi ko'rgan bo'lsangiz gvatemala bilan o'yinda endi u bir endi u boshqa hikoya deydi endi futzalda bunaqa sirpanib ketishlar uchrab turadi ha все men savollarimga o'taman lekin javob bermayapsizda aka nima deb o'ylaysiz keyingi o'yinlar yo yoqdimi dedinizku mayli qisman javob berdingiz ну maksimal darajada qochyapsiz nima deb o'ylaysiz keyingi o'yinlarda oston o'runovni asos tarkibda tushirish kerakmi yoki yo'q keyingi ikkita guruh o'yinida va nimaga izohlab bering oston o'runovni o'sha o'tgan mavsum oxiridagi o'yinlarga ham qarasak baribir to'qson daqiqalik futbolchi masdek ko'ringandi bunga jarohati va jismoniy holati sabab bo'lgandi shuning uchun oston runovni asosiyda tushirilsa yana oltmish daqiqa o'ynaydi yoki oltmishinchi daqiqadan to'qsoninchi daqiqagacha zo'r o'yin ko'rsatib berishi mumkin shuning uchun manimcha ko'proq foyda keltiradigan tomoni e, ikkinchi bo'lim deb o'ylayman chunki o'sha ikkinchi bo'limda de, tushganda ham osiyo chempionlar ligasida jamshid skandarov bilan dahshatliagi kombinatsiyalarni tashkil qilganda shuning uchun oston manicha ikkinchi taymda zo'r foyda beradigan futbolchi aha e, ikkinchi savol eldorchi yo eldor baribir almashtirishsiz qoladi so'zsiz bu ho'p agar chunki uni harakati bo'lmaganda ham masalan ostonga o'xshab hozir unga ham shunaqa fikr bildirishi mumkin edida masalan eldor ham baribir chaqqonligi bor ikkinchi taymda raqib charchaganda tushib urib ketadi tezkor qochadi boshqa dedim u harakat qildida shu tomoni borda kapadzeni o'yiniga tushdimi tushmadimi tushdi ho'p qarang kecha biz to'rt to'r ikki o'ynadik ya'ni to'rtta himoyachi va to'rtta yarim himoyachi qo'ydik bilgan bo'lsangiz jasur jaloliddinov va bu yerda oston o'runov yarim himoyachi bo'lib bo, o'ynadi o'sha kuni ikkita tayanchani himoyachisimiz bor edi bu abdurauf bo'riyev va umarali rahmonaliyev oldinda abbos va eldor o'ynadi biz to'rt to'rt ikki o'ynadik endi savol keyingi o'yinlarda to'rt uch uchni kutyapsizmi ya'ni hujumkor ochiq futbol kutyapsizmi ha so'zsiz chunki bu boy berilgan temur akaga qattiq ta'sir qiladi va ana shu boy berilgan mag'lubiyat tasodif ekanligini isbotlash uchun ham temur aka yana qo'shadilar ehtiyotkorlik haqida o'ylamasalar kerak ho'p ispaniyadan qabul qilingan mag'lubiyat bizga ruhiy bosim bir og'riq yoki y keyingi a hech narsa hech narsa chunki biz zo'r o'ynab yutqazdikda agar savolingiz esingizdami xayrli akaga berganiniz tanqid qilasizmi ha tanqid qilasizmi deganda javob berganilarku qanaqa ma'noda deganda yaxshi o'ynab yutqizsa degandinizu yo'q deganlaru shuning uchun kecha birorta joyda ko'rdingizmi maqola chiqqanini tanqidiy bitta husanov kim u deganini inobatga olmasa boshqa hech narsa rostdan ham kim edi o'zi u boyaham bermaiz bilmadim olimpiyachilardan borganlardan so'rash kerak o'yinni parijda ko'rganlardan fan u anaqa deb o'ylagan olib ketilganlar fan klubdan deb o'ylagan shekillida aytmadizda tashlab ketilganlardan so'raysizmi olib ketilganlardan so'ray uni deb o'shanig uchun aytmoqchimanki qolib ketbdida ichimizda ancha xudo bor xudo bor nima mavzu edi o'zi hazratnoi jiddiy bo'lamiz ho'p shu savol shundan iborat nima edi savol yohozir ko'p gaplar bo'lib hal har xil haligi mavzularga o'tib ketib qoldikda o o'zi siz aylantirib ob boryapsizda husanovga bo'pti mayli chuqurlashmaymiz umumiy olganda keyingi o'yinlarda jamoamizga nima foyda beradi deb o'ylaysiz ya'ni qaysi aspektda qo'shishimiz kerak yoki qaysi narsani biroz kamaytirishimiz kerak birinchi o'yindan qilingan xulosalar ehtiyotkorlik juda muhim ya'ni uncha buncha bank o'ynab bo'lmaydi deb ha baribir misrda ham baribir oddiy futbolchilar kelmasligi aniqda masalan ular hmm. dominikandan yaxshi o'ynadi aka man o'yinni ko'rdimku dominikandan yaxshiroq o'ynadi ha mayli yaxshi o'ynagani yu lekin aytmoqchimanki ularda ham baquvvat futbolchilar borda haligi futbolda aytadiyu korpus orqali ko'p narsa hal bo'lishi mumkin zararsizlantirgan narsa ham aynan ispaniyani futbolkadan tortib qolishi va korpusda ikkita vaziyatda abbosni haligi yelkada yopib qo'ydida aytmoqchimanki misr ham baribir xavfli jamoa shuning uh, uchun ehtiyotkorlikni unutmagan holda raqib hujumga o'tayotganda jarima maydonida ortiqcha haligi hovli qilib qolmaslik kerak haus kuzatila ha haus bu juda yomon narsa hausdan keyin chiqib ketish undan ham yomon narsa ayniqsa misr birinchi golni uradigan bo'lsa bizda himoyamizda emas butun jamoada haus kuzatilib qolishi mumkinda shuning uchun ortiqcha emotsiyalarga ham berilmaslik kerak ortiqcha mana bu shiorga ham ortiqcha raqibni bosimiga ham juda bir o'ziga qabul qilib yubormaslik kerak jamoada tajribali futbolchilar bor hatto olimpiyachilarni o'zi ham masalan ayrimlari milliy terma jamoada o'ynab yurgan futbolchilar shuning uchun ularni tajribasiga ishonamiz xudo xohlasa albatta eng asosiysi mana shu xaus xausdan qo'rqish kerak haus yomon narsa bizga hous qattiq ta'sir qiladi xayrul aka ham bekorga aytmadilar baribir xayrul akani sitaтalarni ko'p keltiryapmiz <laughs> biz xay aka bilan o'rganib qolibmizda xayr aka bilan boshlab ular bilan tugatyapmiz biz bilan o'tiribdilar mana mana shu mag'lubiyat yoki mag'lubiyatlar bizni hamma tomondan sinaydi bu futbolchilarga hamda bizi avvalgi futbolimiz dedikku avvalgi hmm. futbolimizdagi oxirgi daqiqalarda yutqizib irodasizlik keyin qo'sha olmaganimiz o'rnimizdan tura olmaganimiz bularga o'tmasligini juda xohlardim manimcha bunaqangi chiroyli gapdan keyin to'katsak bo'ladi xo'p qadrli do'stl aniq bundan zo'r gap bo'lmaydida end i yana davom ettirganimiz bilan ha ho'p qadrli do'stlar bugun ispaniya bilan o'yin haqida gaplashdik keyingi mavzularimiz albatta o'yindan keyin bo'ladi xudo xohlasa misr bilan g'alaba muborak deb so'zimizni boshlash hammamizga nasib qilsin ungacha esa hozir sizlar bilan xayrlashamiz xayr sog' va salomat bo'ling Qiyot haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring cheri tiga 8 pro max bu uslub texnologiyalar va dizaynning timsolidir ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir ajoyib dinamika kuzovning dadil liniyalari va ultra zamonaviy interyer krassoverning ishonchli konstruksiyasi va yuqori o'tish qobiliyati o'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi tigo sakkiz pro max bilan ko'zlagan marralaringizni zabt eting enjoy your first class